alaykum. Bu yoq Ashdod. Chiroyli joy. Tinch joy. Mana bu kishi ham o'zi syomka qilayotganim O'zbekistonda. Eurowork 2020 ga rahmat. Ishonsalaring bo'ladi. Juda ham yaxshi kompaniya. Bering telefonni. Mana bu kishi ham O'zbekistonda mana metapilet bo'lib ishlaydilar. Mana bu yerda hamma o'tiribdi. Dam olib, tinch. Bu yoq детский площадка. Mana bolachalar o'ynab yotibdi. Mana hamma yoq yaxshi, chiroyli, tinchlik.